Assalomu alaykum, hurmatli video seminar ishtirokchilari. Bugun sizlar bilan PISA xalqaro baholash dasturida o'quvchilarning o'qish savodxonligi bo'yicha bir qator fikrlar bilan o'rtoqlashamiz. Keling, dastavval o'qish savodxonligiga ta'rif berib o'tamiz. O'qish savodxonligi bu, ya'ni shaxs o'zining bilim va salohiyatini rivojlantirish, jamiyatda o'z o'rnini topish maqsadiga erishish yo'lida matnlarni tushunish, ulardan foydalanish, ular ustidan mulohaza yuritish hamda ularga munosabat bildirish qobiliyati demakdir. PISA 2018 o'qish savodxonligida bevosita mashqlardan va matn omillaridan foydalanish orqali baholaydi. PISA o'qish savodxonligini baholash o'quvchilarning o'qish jarayonlari, ya'ni o'quvchilarning matnga bo'lgan aqliy yondashuvlarini turli matnlar vositasida baholashga qaratilgan. Topshiriqlar matndan aniq bir so'z yoki jumlalarni topishni talab qilsa-da, ko'p hollarda zarur ma'lumotni topish va undan xulosalar chiqarish orqali o'qish savodxonligini tekshiradi. Ko'rishimiz mumkinki, o'qish savodxonligi PISA xalqaro baholash dasturida 2018-yilda 3 xil matnlar qo'llanilgan. Bu uzun matnlar, qisqa matnlar hamda aralash matnlar. Endi uzun matnlarga nimalar misol bo'la olishi mumkin? Ro'znomalardagi maqolalar, insholar, romanlar, qisqa hikoyalar, taqrizlar hamda xatlar. Qisqa matnlarga ro'yxat, jadval, grafik, diagramma, e'lon, ilova va arizalar. Shuningdek, aralash matnlarga rasmli sahifalar hamda tagida izohlar berilgan sahifalar kiritilgan. Va ushbu slayddan ko'rishimiz mumkinki, o'qish savodxonligi framework qamrov doirasiga kiritilgan asosiy o'zgarishlar, ya'ni yillar kesimida tahlil qiladigan bo'lsak, matnga, formatga hamda muhitga kiritilgan o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni 2000-yillar matnlar katta hajmli, kichik hajmli aralash bo'lgan bo'lsa, 2009-yilda xalqaro baholash dasturida PISA'da 2000-yilgi dastur bilan o'xshash, ammo murakkab matnlar qo'shilgan. 2015-yilda esa 2009-yilgi dastur bilan aynan o'xshash matnlardan foydalanilgan. Matn formati esa bu yerda mana isbotlovchi, xususiyatli, tasvirlovchi, ifodalovchi, hikoyaviy ko'rsatma beruvchi matn formatlari berilgan. 2009, 2015-yillarda ham aynan 2000-yillardagi matn formatlariga o'xshash matnlardan foydalanishgan. Muhit esa mana 2000-yilda mos emas. 2009-yilda mualliflar ko'rsatilgan muayyan mavzuga asoslangan, 2015-yilda esa mos emas shaklda berilgan. Yana aytib o'tishimiz mumkinki, PISA 2018 o'qish savodxonligini oshishiga ko'maklashuvchi omillar sifatida bular birinchi navbatda o'quvchi bilan bog'liq bo'lgan omillar hamda matn bilan bog'liq bo'lgan omillar va topshiriq bilan bog'liq bo'lgan omillar tasvirlangan. Xo'p, ko'rishimiz mumkinki, 2018-yildagi PISA tadqiqoti qamrov doirasi matnning 4 xil yo'nalishini belgilaydi. Bular tur, manba, tuzilish hamda shakl. Turga aytib o'tishimiz mumkin mana tasvirlash, hikoya qilish, tushuntirish, munozara, yo'riqnoma, muloqot, dalolatnoma. Manbaga esa bitta manba yoki bir necha manbadan iborat bo'lishi mumkin. Tuzilishi esa matnlarni yaratuvchi va yo'naltiruvchi xususiyatga ega bo'lgan. Matnlarni shakli esa davomli, qisqa hamda aralash bo'lgan. Xo'p, endi bu yerdan ko'rishimiz mumkin PISA 2018 kognitiv, ya'ni bilish jarayonini. Mana bu yerda o'quvchi erkin va ravon o'qishi, matn ichidagi ma'lumotlarni olishi, undan foydalanishi, tegishli matnni qidirishi va saralashi, so'zma-so'z ma'nosini tasvirlashi, shakl va mazmun ustidan mulohaza yuritishi, sifat va ishonchlilikni baholay olishi, qarama-qarshiliklarni aniqlashi va qayta ishlashi, shuningdek xulosalarni umumlashtirishi va hosil qilish kabi kompetensiyalarga ega bo'lishi talab etilgan. 2018-yilgi o'tgan tadqiqotda o'qish savodxonligi asosiy ustuvor yo'nalish sifatida tanlov olingan. Bu yerda mana ko'rishimiz mumkin ushbu diagrammadan Xitoy, ya'ni Xitoyning 4 ta provinsiyasi nafaqat o'qish savodxonligi, balki PISA'ni matematik savodxonlik hamda tabiiy fanlar savodxonligi bo'yicha ham eng yuqori ballni qo'lga kiritib, birinchi o'rinni qo'lga kiritishgan. Bu yerda mana biz aytib o'tishimiz mumkin, Xitoyning 4 ta provinsiyasi Pekin, Shanxay, Shenzhou, Shenzhenlik o'quvchilar o'qish savodxonligi yo'nalishi bo'yicha 555 ball to'plab, qiyinlik darajasi 4 ga teng savollarga javob berishgan. Mana biz bu yerda ko'rishimiz mumkin, ya'ni Xitoylik o'quvchilarni to'plagan bali hamda ularni
o'sha qaysi darajadagi savollarga javob berganligini ko'rishimiz mumkin. Singapurlik o'quvchilar esa xitoyliklardan so'ng 2-o'rinni qo'lga kiritishgan. Ular 549 ball to'plab, qiyinlik darajasi 3 ga teng savollarga javob berishgan. Mana bu yerda ushbu strelka orqali biz Singapurlik o'quvchilarni o'sha 3-chi daraja savollarga javob berganligini ko'rishimiz mumkin. Yana endi Xitoy haqida bir qator fikrlarni bildirib o'tadigan bo'lsak, bilamizki, Xitoyni eng katta ta'lim tizimi deya ta'riflashadi. Bunga bir qator o'zi sabablari bor, chunki aytishimiz mumkinki, Xitoyda qariyb 260 million o'quvchi, bundan tashqari mana shu 260 million o'quvchiga 15 million o'qituvchi dars berar ekan. Aytib o'tishimiz mumkinki, Xitoyni o'ziga xos jihatlardan bittasi PISA xalqaro baholash dasturida Xitoyni qatnash tajribasiga hali ko'p yil bo'lgani yo'q. E'tibor beradigan bo'lsak, ilk qatnashuvni Xitoydan Shanghai 2009-yilda boshlab bergan bo'lsa, 2015-yillarda mana Pekin, Shenzhou hamda Chenzhenni misol keltirishimiz mumkin. Olishimiz mumkinki, o'zi 2 davrelik olib qaraganda Xitoylik o'quvchilar o'zi o'sha oliy o'rinni egallab butun mamlakatlar, ya'ni 2018-yilda 79 ta mamlakatdan o'quvchilar qatnashgan bo'lsa, qariyb 600 mingdan oshiq. Mana shu o'quvchilar ichida Xitoylik o'quvchilar barcha yo'nalishlar bo'yicha birinchi o'rinni qo'lga kiritishgan. Buni biz endi e'tiborli natija deb aytib o'tsak bo'ladi. Xo'p, endi sizlar bilan keyingi slaydga o'tamiz. Bu yerda mana ko'rishlaringiz mumkinki, Xitoylik hamda Singapurlik o'quvchilar 3-chi hamda 4-chi darajaga ega bo'lgan, qiyinlik darajasiga ega bo'lgan savollarga javob bergan. Bu yerda o'quvchilar o'z-o'zidan asosiy g'oyani aniqlay olishlari matndan, munosabatlarni tushunish, so'z yoki iboraning ma'nosini tushunish uchun matnning bir nechta qismlarini birlashtira olishlari, mazmuni yoki shakli notanish bo'lishi mumkin bo'lgan uzun yoki murakkab matnlarni aniq tushuna olish kompetensiyalari shakllangan bo'lishi kerak. PISA 2018 o'qish savodxonligini baholash uchun saralab olingan topshiriqlarni taxminiy taqsimoti berilgan foizlar miqdorida ajratib o'tilgan, ya'ni alohida matnga hamda bir necha matn, ya'ni murakkab matnlarda foizlar miqdorida bu yerda topshiriqlarni taxminiy taqsimoti olingan. Endi sizlar bilan keling, bevosita PISA xalqaro baholash dasturini 2018-yilda tajriba sinovida tushgan bir topshiriq namunasi bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni ushbu topshiriq namunasi parrandachilik forumi deb nomlanadi. Bevosita ushbu topshiriqni qiyinlik darajasi 1A darajaga teng ekan. Ya'ni bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, OECD mamlakatlarida o'rtacha 15% o'quvchilar 1A darajasida bilimga ega bo'lishgan. Ammo bu yuqori emas. Chunki bu yerda aytishimiz mumkinki, 7.7% hatto OECD mamlakatlariga a'zo o'quvchilar hatto 1A darajadagi savollarga ham javob bera olmagan ekan. Misol uchun mana Albaniya, Bulgariya, Qozog'iston, Marokash, mana Peru kabi mamlakatda o'quvchilari o'quvchilarning eng ko'p ulushi 1A darajadagi savollarga javob bera olishgan ekan. Endi biz bu yerda mana sizlarga shu PISA interfeysiga ega bo'lgan platforma berilgan. Bu yerda dastavval topshiriqni o'sha mazmun mohiyati haqida qisqacha tushuntirish berib o'tilgan. Mana ko'rishimiz mumkin. Yaqindagina parrandachilik bilan shug'ullanish uchun fermaga ko'chib o'tgan qarindoshinikiga tashrif buyurgan bir bola. Bunda mezbon xolasidan jo'jalarni parvarish qilishni qanday o'rgangansiz deya so'raydi xolasidan. Shunda u, biz jo'jalarni parvarish qilish haqida ko'p odamlar bilan suhbatlashdik. Qolaversa, bu haqida internetda ham manbalar ko'p. Masalan, men foydalanishni yoqtiradigan parrandalar salomatligi forumi bor deya ta'kidlab o'tadi. Bunda yaqindagina bir tovug'im oyog'ini jarohat olganida mana shu forumni menga juda katta foydasi tegdi. Men senga ular bilan bo'lgan suhbatimni ko'rsataman deya xola o'z jiyaniga ushbu fikrini aytib o'tadi. Mana bu aytuvchimiz mumkin o'sha topshiriqni mazmuni endi shundan iborat. Bu yerda o'quvchi dastavval kirish qismini o'qib bo'lgandan so'ng mana bu yerda strelka bilan biz ko'rsatganmiz. Ya'ni keyingisi tugmasi ustiga bosadi. Bevosita keyingisi tugmasi ustiga bosgandan keyin topshiriqni keyingi qismlariga o'tadi. PISA interfeysiga ega bo'lgan platforma. Keling, dastavval biz internet olamida bir qator nicknamelarni o'zini qoldirgan postlari bilan tanishib chiqamiz. Dastavval bu yerda Ivana 88 nicknamei o'zini postini qoldirishdan boshlaydi. Ya'ni u
Hammaga salom. Tog'imga aspirin bersam bo'ladimi? U 2 yoshda. Mening fikrimcha u oyog'ini shikastlab olgan. Dushanba kungacha veterinarga olib bora olmayman. Shuningdek, veterinar ham qo'ng'iroqqa javob bermayapti. Tog'imda og'riq kuchliga o'xshaydi. Buni veterinarga olib borgunimga qadar vaziyatni o'nglash uchun unga biror narsa bermoqchiman. Yordamingiz uchun rahmat deya o'zini postini yakunlaydi. Unga Nelly B79 nickname tomonidan javob posti qoldiriladi. Javob posti quyidagidan iborat. Ya'ni aspirin tovuqlar uchun xavfsiz yoki xavfli ekanligini bilmayman. Men qushlarga biror dorini berishdan oldin veterinar bilan maslahatlashaman. Bilishimcha, inson sog'lig'i uchun xavfsiz bo'lgan ba'zi dorilar qushlar uchun juda xavfli bo'lishi mumkin deya Nelly B79 o'zini postiga yakun yasaydi. Undan so'ng Moni ismli nickname esa tovuqlarimdan biri shikastlanganda men unga aspirin berganman. Hech qanday muammo bo'lmagan. Keyingi kuni men veterinarga bormaganman. Tovug'im yaxshi bo'lib qolgan edi. Menimcha, agar dorini juda ko'p bersangiz, xavfli bo'lishi mumkin. Shuning uchun belgilangan dozadan oshirib yubormang. U yaxshi bo'lib ketadi deb umid qilaman deya o'zini postiga yakun yasaydi. Undan so'ng mana Avian Deals nomli nickname ham o'zini postini qoldiradi. Salom, qushlar oziqasi bo'yicha mendagi eng arzon narxlarni ko'rib chiqishni unutmang. Aynan hozir katta chegirmalar bo'lmoqda. Qolaversa mana Bob ismli nickname ham qisqa o'zini postini qoldirgan. Kimdir menga jo'ja kasal ekanligini qanday qilib bilish mumkinligini ayta oladimi? Rahmat. Bu yerda mana Frankni qoldirgan posti juda ahamiyatga ega. Salom Ivana, men qushlar veterinariman. Shikastlangan parrandalarga agarda ularda og'riq belgilari kuzatilayotgan bo'lsa, aspirin bersa bo'ladi. Men qushlarga aspirin yozayotganimda Clinical Avian Medicine'da nashr etilgan yo'riqnomaga amal qilaman. Jo'jalar tana vaznidagi har bir kilogram uchun 5 mg aspirin qabul qilish mumkin. Siz veterinar qabuliga borguningizcha tovuqqa bir kunda 3-4 mahal aspirin berishingiz mumkin. Veterinar maslahatiga amal qilish juda muhim. Omad deya bir mutaxassis sifatida o'zini postini qoldirgan. Va ushbu topshiriqni biz aytuvchimiz mumkinki, bevosita bu yerda topshiriqda holatni biz shaxsiy deya tasdiqlaymiz. Chunki unda internet forumi orqali shaxsiy qiziqishlar qanoatlantirilgan. Bunda bu qismdagi matn xolasi tomonidan foydalanilgan veb forumdagi xabarlar to'plamidir. Ya'ni forumdagi postlar turli mualliflar tomonidan har xil vaqtda yozilgan. Ushbu matn o'quvchini bir qator qobiliyatlarini tekshirishga mo'ljallangan. U qisqa, lekin bir necha fikrlarni e'tiborga olish lozim bo'lgan bir necha murakkabliklarga ega. Matnlarni yuborilgan xabarlarni ishonchliligini aniqlash uchun ularni kelib chiqishi va tarkibini baholash kerak. Bu yo'l bilan test sizuvchilar hatto qobiliyati sust bo'lgan o'quvchilarni muammoli va ko'p mazmunli matnlarga duch kelganda erishish mumkin bo'lgan yutuqlarni aniqlashdan iborat. Keling endi birinchi savolga yuzlanamiz. Bu yerda Ivana 88 nimani bilishni xohlaydi deya savol qo'yilgan. O'z-o'zidan bu yerda aytib o'tishimiz mumkinki, bu savolda o'quvchi Ivana 88 ni qoldirgan postini ma'nosini tushunish kerak va birinchi savolga javob berish kerak. Bu yerda endi mana ko'rishimiz mumkin, bu savolning to'g'ri javobi shikastlangan tovuqqa aspirin bersa bo'ladimi? Hisoblanadi, ya'ni A javobni olishimiz mumkin, chunki bu yerda aytishimiz mumkin, test topshirig'ini bajarishda o'quvchilar e'tiborini faqat Ivana 88 ni postiga qaratish lozim. Chunki bu yerda aynan qolgan nicknamelarning javobi Ivana 88 ni qoldirgan post nicknameiga javob sifatida berilgan hamda Ivana bevosita o'zini fikrini tovug'i o'sha kasal bo'lib qolganligi hamda shikastlangan tovuqqa aspirin bersa bo'ladimi deya bir muammoni ko'taradi. Shuning uchun biz ushbu savolning javobini shikastlangan tovuqqa aspirin bersa bo'ladimi deya belgiladik. Keling endi sizlar bilan ikkinchi savolga o'tamiz. Bu yerda mana endi biz bevosita savol qismiga yuzlanamiz. Nima uchun Ivana 88 internet forumiga savol joylashga qaror qildi? Bu yerda endi o'quvchi tomonidan har bitta nicknamelar tomonidan qoldirilgan fikrlarni aniq o'qib, tushuncha hosil qilib, ularni o'sha Ivanani qoldirgan posti bilan bog'liqligi, ma'no jihatdan mosligi hamda bu tomondan ko'tarilgan muammoga qolgan nicknamelar tomonidan qoldirilgan javoblarda vaziyatni o'nglash yoki vaziyatga bir javob topish uchun fikrlar keltirilgan. Shuni aniqlay olish kerak. Bu yerda biz
Aytishimiz mumkinki, ushbu topshiriqda o'quvchi Ivana 88-ning postini chuqurroq tushunish kerak. O'quvchi to'g'ri javobni aniqlash uchun postda ko'rsatilgan ma'lumotni kengroq tahlil qilish kerak. Shuningdek, dushanba kungacha veterinarga olib bora olmayman. Shuningdek, veterinar ham qo'ng'iroqqa javob bermayapti kabi Ivananing fikrlariga e'tibor qaratish kerak. Mana bu yerda savolda nima uchun Ivana 88 internet forumiga savol joylashga qaror qildi deyilgan savolga javob chunki u tovug'iga imkon qadar tez yordam bermoqchi savoli bo'ladi. Chunki u ushbu savol orqali qolgan o'sha qoldirgan nickname postlardan tezroq javob oladi. Chunki veterinar bilan bog'lana olmayapti. Tovug'i esa shikastlangan, qolaversa uni qo'ng'irog'iga veterinar javob bera olmayapti. Va u imkon qadar tezroq shikastlangan tovug'iga yordam berishni xohlagan edi. Shuning uchun biz ushbu javobni tanladik. Keling, endi sizlar bilan uchinchi savolga yuzlanamiz. Shu o'rinda sizlarga bir narsani eslatib o'tishni joiz deb topdim. Bevosita ushbu topshiriq savollariga javob berishda o'quvchi tomonidan belgilanadigan, tanlanadigan hamda o'quvchi tomonidan izoh beriladigan javoblarga duch keladi. Mana hozir ko'rishimiz mumkin, 3-chi savolda bevosita o'quvchi tomonidan ha yoki yo'q deb belgilanadi. Bu yerda savol quyidagicha, ya'ni forumdagi ba'zi xabarlar mavzuga mos, ba'zilari esa mos emas. Jadvaldagi xabarlar Ivana 88 xabariga mos ekanligiga qarab ha yoki yo'q deb javob bering. Keling, endi biz sizlar bilan ushbu savollarga javob berishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, javob Nelly B79 xabari Ivana 88 xabariga mosmi? Demak, mos ekan. Bu yerda endi aytishimiz mumkin, bevosita Nelly B79 ning xabari aspirin tovuqlar uchun xavfsiz yoki xavfli ekanligini bilmasligi lekin qushlariga biror dori berishdan oldin veterinar bilan maslahatlashish haqida o'z postini qoldirgan edi. Moni xabari, bevosita Moni xabari ham Ivananing xabariga mos, ya'ni bu yerda Moni tovuqlaridan biri shikastlanganda unga aspirin bergani, hech qanday muammo bo'lmagani haqida fikr bildirib o'tadi. Avian Deals xabari esa bevosita bu yerda Ivana 88 xabariga mos emas, chunki bu yerda u qushlar oziqasi bo'yicha eng arzon narxdagi dori haqida bir reklamaga asoslangan bir post qoldiradi. Shuning uchun biz buni yo'q deya javob beramiz. Ya'ni Ivana 88 ning xabariga mos emas. Shuningdek, Bob xabari ham bu yerda mos emas ekan. Chunki u qisqa javob qoldirgan, faqat u yerda u jo'ja kasal ekanligini qanday qilib bilish mumkinligini kim ayta olish haqida fikr so'ragan. Shuning uchun biz bunga yo'q deya javob berdik. Frank xabari bu yerda mana mos, chunki bevosita Frank Ivana 88 nickname xabariga bevosita mutaxassis veterinar sifatida javob qaytaradi. Shuning uchun biz uni xabarini ha deya belgiladik, chunki u bevosita Ivananing xabariga aloqador. Xo'p, navbatdagi savol, 4-chi savol, ya'ni bu yerda ham o'quvchi tomonidan javob belgilanadi. Savol shundan iborat: kimda shikastlangan tovuqqa aspirin berish borasida ijobiy tajriba bor? Keling, endi javobni belgilangan holatda javobni sharhlab chiqamiz. Ya'ni bu yerda aytishimiz mumkinki, mana Moni tovuqlarimdan biri shikastlanganda men unga aspirin berganman. Hech qanday muammo bo'lmagan. Keyingi kuni men veterinarga bormaganman. Tovug'im yaxshi bo'lib qolgan edi. Menimcha, agar dorini juda ko'p bersangiz, xavfli bo'lishi mumkin. Shuning uchun belgilangan dozadan oshirib yubormang. U yaxshi bo'lib qoladi deb umid qilaman deya o'zini fikrini qoldiryapti. Bu yerda endi o'z-o'zidan ko'rishimiz mumkinki, o'quvchi Moni deya tanlaydi javobni. Chunki bunday deb tanlashiga asosiy sabab shu savolda o'quvchi Ivana qoldirgan postini Nelly, Moni, Bob tomonidan yozilgan xabarlarni asl ma'nosini tushunish talab etiladi. Agar o'quvchi har bir matn mazmunini anglagan bo'lsa, bu holda u Ivana 88 tovuqqa aspirin berish mumkinligi, Nelly B79 Ivana 88 ning tovuqlarga dori berish borasida ogohlantirayotgani, Bob esa mavzuga doir bo'lmagan xabar qoldirganini tushunish mumkin. Bu yerda to'g'ri javob C. Ushbu test topshirig'i faqat bitta manbani talab qiladi deb tasniflanadi. Chunki o'quvchi har bir postni ijobiy tajribaga ega ekanligiga qarab mustaqil ravishda baholay olish ko'nikmasi o'quvchidan talab etiladi. Xo'p, endi navbatdagi savolimiz 5-chi savol. 5-chi savolda bu yerda savolga javob berish uchun tanlangan javobni bosing, ya'ni nima uchun Alien Deals Ivana 88 ga javob xabar qoldirdi deydi ulanadi. Bu yerda endi o'z-o'zidan hammaga ravshan, biz shu postlarni o'qib chiqqanimizda
e'tibor berdilaring. Bu yerda Avian Deals qushlar oziqasi bo'yicha eng arzon narxdagi dorini taklif qiladi. Aynan hozir katta chegirma ketib turgani ham ogohlantiradi. Bu yerda endi javob o'z-o'zidan biznesni rivojlantirish uchun bo'ladi. Demak, u o'zini o'sha tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish uchun taklif sifatida bo'z qoldirgan hisoblanadi. Navbatdagi savol 6-chi savol. Savol bu yerda mana ko'rishlaringiz mumkin. Bir yo'la o'quvchi ikkita faoliyatdan avval boshlash kerak. Avval javobni belgilashi, so'ngra belgilangan javobini asoslab bera olish kerak. Bu yerda savol quyidagicha: Ivana 88 xabari uchun eng ishonchli xabarni kim qoldirdi? Keling, ushbu savolga javob berib chiqishga harakat qilamiz. Demak, bu yerda mana e'tibor beringlar, Nelli B79. Aspirin tovuqlar uchun xavfsiz yoki xavfli ekanligini bilmasligi, qushlarga biror bir dori berishdan oldin avvalo veterinar bilan maslahatlashish to'g'risida Ivana 88 ga fikr bildirib o'tadi. Demak, o'quvchi Nelli B79 javobini belgilaydi hamda o'quvchi tomonidan izoh yozilishi talab etilgan joyga o'zini izohini yozadi. Ya'ni Nelli avvalambor veterinardan so'rashni aytdi. Javobini yozsa, javob to'liq qabul qilinadi. Xo'p, endi keyingi savolga yuzlanamiz. Demak, bu so'nggi savol. Nima uchun Frank Ivana 88 ning tovug'i uchun aniq bir miqdordagi aspirinni tavsiya qila olmaydi deya nomlangan. Bu yerda endi o'zidan o'zi biz Frankni javobiga yuzlanishimiz kerak. Chunki bevosita bu yerda Frank ismli nickname Ivanaga mutaxassis sifatida javob qaytargan. Ya'ni u qushlar veterinari ekanligi, shikastlangan parrandalarga agarda ularda og'riq belgilari kuzatilayotgan bo'lsa, aspirin bersa bo'ladi. Qushlarga aspirin yozayotganda u ma'lum bir o'sha nashrlar tomonidan tavsiya etilgan yo'riqnomalarga amal qilishi. Shuningdek, o'sha jo'jalar tana vazniga har bir kilogram uchun 5 mg aspirin qabul qilish maqsadga muvofiqligini. Bundan tashqari, veterinar qabuliga borgunishcha tovuqqa bir kunda 3-4 mahal aspirin berishi mumkinligini, veterinar maslahatiga amal qilish juda muhimligini qilib, u omad qilib o'zini postini yakunlaydi. Bu yerda o'quvchi shunday tartibda javob bersa, javob to'liq qabul qilinadi. Misol uchun, Ivana 88 o'z postiga tovuqning vaznini kiritmagan. Demak, o'z-o'zidan ushbu javob asosli, ya'ni javobni to'liq qabul qilinishiga olib keladi. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, Ivana dastlab qoldirgan postida u tovuqning vaznini aytmagan edi. Shuning uchun o'quvchi tomonidan ushbu tartibda javob berilsa, javob to'liq qabul qilinadi. Yoki ko'rishimiz mumkin, Frank uning tovuqining vaznini bilmaydi deya fikr bildirishi mumkin o'quvchi, yoki tovuqning vazni keltirilmagan, tovuqning kattaligi ma'lum emas degan izohlar bilan o'z javobini qoldirsa ham bu noto'g'ri hisoblanmaydi. O'sha o'quvchini bergan javobini to'liq qabul qilinishiga olib keladi. Mana sizlar bilan biz o'sha parrandalar forumiga bag'ishlangan bir topshiriqdan iborat 7 ta savolni ko'rib chiqdik. Bevosita bu yerda o'quvchi tomonidan turli xil ko'nikmalarini shakllanishi, ya'ni talab etiladi bu savolda ham. Ya'ni o'quvchi har bitta bildirilgan shaxsiy fikrlarni ham o'qib, ularning ma'nosini anglay olishi, xulosa chiqara olishi hamda har bitta o'sha postlarni bir-biriga bog'lay olish ko'nikmalari ham o'quvchida rivojlangan bo'lishi kerak. Sizlar bilan o'qish savodxonligini rivojlantiruvchi omillar bo'yicha bir qator takliflarimizni bildirib o'tamiz. Misol uchun, bugungi kunda nafaqat o'qish savodxonligi, o'quvchi nafaqat kitob yoki bir kitobda yoki bir qog'oz yozilgan ma'lumotlarda emas, balki ko'plab holatda o'quvchilarimiz internet muhitida ko'p so'zlashyapti, ular turli xil chatlarda, turli xil forumlarda qatnashyapti, turli xil ijtimoiy tarmoqlar orqali o'z fikrlarini bir-biriga o'rtoqlashyapti. Demak, o'z-o'zidan internet muhitidagi ko'p ma'lumotlar bilan ishlash, ko'nikmasini rivojlantirishni muhim ahamiyat kasb etar ekan. Bundan tashqari, darsdan tashqari va sinfdan tashqari mashg'ulotlarda muayyan mavzularga oid PISA topshiriqlarini tahlil qilish, o'quvchilarning mantiqiy fikrlashi, matn bilan ishlash savodxonligi, tushunish, yozish ko'nikmalarini rivojlantirish ham muhim ahamiyat kasb etar ekan. Shuningdek, yana aytib o'tishimiz mumkinki, o'quvchilarni berilgan matnda qaysi biri eng ishonchli, aniq mavzuga mos keladigan va muhim ekanligi yuzasidan ham qaror qabul qila olishlari muhim ahamiyat kasb etadi. Bundan tashqari, yana o'quvchilarga uyga vazifa va mustaqil bajarish uchun turli xil
elektron, rasmiy manbalar va axborot matnlaridan ko'proq foydalanish ham maqsaddan xoli bo'lmaydi. Bu o'quvchilarimizni o'qish savodxonligini ko'plab jihatlarini rivojlantirishga sabab bo'lib hisoblanadi. Bu qisqagina bizni o'qish savodxonligini rivojlantirish uchun takliflarimiz edi. O'zingiz uchun kerakli va muhim ma'lumotlarni quyida berilgan ijtimoiy tarmoqlar orqali olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.